Mana bokini oling. 8. Mol вообще hamma yo'g'i joyida mol. Yaxshigina. Simsila. Molda karobkalar ham joyida. Ko'rinishlar chiroyli. Mol sifati ham yaxshi. Bolasini ketsizlar, bolasi ham dadi. Totgan ashaq qara. Mushtushlari yaxshi. Assalomu alaykum a'zoslar. Sizlar bilan Zohidullah Shobingovda misotlar degan 3 ta sigirimiz bor. Shved parod deganlarga shved, malla shved. Qizg'ish unaqa Estoniya o'sha chiroyli sigir, keyin ola parola deganlarga ola 3-chi sigirimiz. Shularni ahnovosini aniq qilib so'rab ko'rsatib o'tamiz. Bu videoda ham oxirigacha kuzatib bo'linglar. Deyoqsa like bosib, obuna bo'lib, qo'ng'iroqchani boshlab so'raymiz. Bugun hafta kuniga, seshanba sanamiz. 21 may 2024 yil. Manzilimiz Farg'ona viloyati Quva tumani. Akbarobod mahallasi uzoqini telefonlashga olasizlar, arzon qilib beriladi. Suti ko'plaridan deganlarga chiroyliqlaridan deganlar ko'rsatsizlar, bir-biridan chiroyliq, sifatlik, o'ta nima desa bo'ladi. Ro'zor bobda boshqachalari. Shu nomlar telefon qilsalar arzon qilib beriladi. 90lik 303 88 21 33lik 113 09 90 Telegram, WhatsApplar bor. Doim shunaqasiga olaman deganlarga bo'ladi. Dastonbeylar xonaga. Assalomu alaykum. Keling Zohid aka, charchamasiz. Alaykum assalom. Rahmat, Zumsa aka. Klientlarimiz deydi, obunachilarimiz zeriktirib yubordi. Jumagacha qog'ozmasdan chiqaring deyapti. Jumagacha qog'oz, xudo xolasa juma kungi ham bor, ungacha tayyorlari, sinaxtalarini bir chiroqlar kelibdi. Chiroqlar kelibdi. Chiroqlar kelibdi. Eng qizig'i, uchalasining yoshi bollari ham. Lekin chishni rasmiy olmayapmiz. Chikestondan olamiz. Ha, ko'rsatib beramiz aka. Chikestondan rasmini olamiz. Nima qilib beramiz? Rasmini o'sha yurishtirishni oldinda ko'rib olamiz. Oxirigacha kuzatib boraverasizlar, aniq qilib ma'lumot. Hamma yo'g'ini xudo xolasa beramiz. Maza qilib sog'ib ichishadi mollar, zo'r mollar. Boshlayveraman hozirmi? Boshlayveraman. Mana mashinadan boshlaymiz aka. Ikkita bolasi xonachim, bitta bolasi novvosimiz bor. Sigirlar. Ha. Aka, bu ikkinchi tug'ishi. Yonidagi. Yoni, mana shu bola ikkinchi bolasi. 6 kurak ichishi. 8-inchisi yorgan? Yo'q, yorgan yo'q hali aka. Ko'rib ham qo'yamiz bo'za ichishlarida. Aka, 10 litrdan oshiq suti bor. Uni qarang, yuvoshligi hamma yo'g'i joyida bo'ldi. Bo'ldi, sutdagi nima desa bo'ladi, unaqa sutdan mollarga o'xshagan sutdan bor ekan. Mana yumshoq, endi uni sog'maylik u yerga mana. Qarilarni oralari ham keng ekan. Hamma yo'g'i joyida aka. Mol sifatli ekan, mol ko'rkam. Go'zal. Bitta ro'zg'orni xullas bemalol tebratadi. Tebratadi. Ha. Olib parodi ishqozlar, bolasi xonachi necha kunlik bo'lgan? Buni bolasi aka 10 kunlikdan oshdi, bir 15 kunlik bo'lib qoldi. Ammo bolani qarang, yaltiroq norka. 15 kun atrofida bo'ladi. Norka bolasi. Enasi ham chiroqli. Enasi ham chiroqli. Enasining eng qizig'i tutalari, nima desa bo'ladi. Shu tutalar haligi nima desa bo'ladi, katta sigirlarda ko'proq ko'rinib turadigan chiroqli tutay hisoblanadi. Haligi yo'ngina chiroqli. Eng qizig'i o'tgan syomkada ham aytdim, u yuvosh, Zohid aka, mana qarang, mollar umuman yuvosh mana. Qaysi tarafdan nima qilayotganini so'ramaydi mana. Nechta sog'layapti hozir? Aka, bunda 11 ta sog'yapmiz. 9 litrga beramiz. 9 ta beraveradi. 11 litr sog'layapti, shu bolasi 10-15 kunlik bo'lgan bo'lsa. Mana qarang, bir mahal kelinni qarang Zohid aka mana. Boshni qarang mana. Yurishtirishdami aniq ko'rinadi. Xullas, hozir dahshat, hamma yo'g'ini ko'rsatib beraman. Molni etvoshi ham yaxshi, molni beli bor ekan, o'zi bekarga yelinni tusha olmasin, ekan molni beli ham bor ekan, to'g'risi beli ham katta molni. Suti ham yaxshi bo'ladi. Bo'yini endi yurishtirishda ko'rsatamiz, aytamiz. Bo'yi 1.25 dan baland. Lekin 1.30 chiqmaydi. Chiqmaydi. To'g'risini aytib 1.30 chiqmaydi. To'g'risini aytaveraylik, 1.30 deb borsa, uyga olib borsa 1.27, 1.28 chiqib qolsa xijolat olamiz. Shunaqa. 1.30 chiqmaydi, lekin 1.25 plusi bor. Yoki 1.25 atrofida. 1.25 atrofida. Puli necha pul? Puli aka, buni 16.5 million kam bor. 9 litr sut vodiy bo'ylab dastavkasi kelishilsa, butun O'zbekiston bo'ylab qilib beramiz aka. Har doimgidek kelishilsa iloji bor, O'zbekiston bo'ylab donaga ham, jupga ham, uchta ham olaman desalar, xudo xolasa bemalol qilib beraveradi. Shuni narxlaysida vodiy bo'ylab, vodiy bo'ylab dastavkasi bor aka. Ha. Aka, aka, assalomu alaykum. Xonim aka, yashansiz aka, sog'insiz. Rahmat, tanjansiz. Assalomu alaykum. Yashansiz aka, sog'insiz. Rahmat. Sog'insiz. Masa anaqa bo'lib qoldi, 16.5 bo'lib qoldi deding. Kelib qoldingiz. Nima deymiz endi? Sonni boshlab turadi. O'zi yaxshi aytdi. Tushirib beraman mana nima deb. Hech nima deymiz. Qani bir siz. Arzon olishadi odamlar. Akmal akam ham uyi, Daston bek ham uyi. Yonma-yon mana shu yerda akmal akam uyi. Ikkovimizga bitta. Yaxshi biladi. Nech pul desek bo'ladi? 16.5 million yomon aytmadim aka. 16 million. 15.5 deymiz. Yo'q, 16 million. 15.5 deylik. 15.5 deylik. Yo, Zohid aka, o'zingiz olib yuribsiz aka, 17.5 million aytsam mashhur. Biz siz bilan anaqa qilmasdan. Bu muhim emas. Telefon qilaversa 10 million so'ragan ham har doim. Nechta pul deb bo'ldi? Uchalamiz ham aytganimiz bo'lmasin. Shunday deylik. 15 million 800 deylik. Bo'ladimi? Zohid. Bo'ladigan o'xshayapti, to'g'rimi? Yo'rinishingizda.
Telefon qilsa bo'lsin, 15 million 800 ming kami bor aka. Men baraka deb olgan odamniki qardor. Meni nomerim o'chiq tushsa Akmal akamniki ham qilaveradi. Bilishadi akamni. Xohlasa kelishtirib olib bering, yaxshi yoki naqa ekan deganlarga xohlasa boshqa gaplashaman beraveradi yoki o'zlariga telefon qilsanglar bo'ladi. 90 303 88 21 33 113 0993. Lekin oldi beli tutdi. Akmal akamni kelgan obunachilarga rasa foyda bo'ldi. Arzon. Mayli, akam. Bo'ldi, gap nima desa. Mol bildor ekan. Mol hamma yo'g'i go'zal zo'xdagi. 10 millionga mol olib olib borsa, vang'illatib tep turgandan mana bu qarang. Endi hozir yerga sog'iqim kelmayapti. Mana aka, mana qarang. Tellari ham kelgan. Hamma yo'g'i joyida aka. Shaqlari ham yaxshi. O'zim aytayapman, doim aytaman, o'zim tepadigan moldan qo'rqaman. Rost bilan qo'rqaman. Yuvoshini olmaydi. O'shaning uchun yuvoshini olaman, mahalladan olaman, lekin sinaxtasini olaman aka. Aloqa chiqaraslar zon qilib beringlar. Navbat endi manlashvet, manlashvet chiqovozlarga bolasi ham, inasi ham shvet. Xonajin. Aka. Bolasi xonajin? Bolasi xonajin. Bolasi xonajin. Bo'yi buniki ham shunaqa boraymi ularda? Shunaqa. Ularda bu ham. 125 pilusi bor aka buni ham. Sizlar uzun-uzun aka. Bugungi mollar hammasi 125 pilus. 130 desa ham bo'laveradi zo'q aka. Chamasa qiziqsa mana o'lcham ham beraveramiz. Qani yoshlilikchi? O'lcham ham beraylik. Endali 125 cha plus olmasa ham 125 atrofida desa bo'lursa kerak. Shunaqa. 120. Mana zo'qdagi keling mana. 127 mana. Yo yo yo. Pasa qo'yingmi? Ichcha adashmoqchilik bo'ldi. Ushlab turing nima yozing? 123 ko'rsatyapti. Shunaqa. 123 bilan 124 atrofida. Mana aka, mana 125 deylik. Yo 125 borib qolyapti. Ha shunaqa. Ular 130 bas tomonlar, to'g'risini aytaveraylik, 130 bas. 125 atrofida. Ha, 125 atrofida. 125 atrofida kelasi bo'lsa, narxi qizizcha pastroq ekan. Uni ham aka, uni to'rburchakligi ham zo'r zo'xta aka. Bu menimcha 125 tanchacha oshiq yo'q. 125 atrofida bu. Mana bu ham bir, mana ko'rib oling aka. Qani. Mana. Mana shu ikki to'g'ri bo'ladimi? Mana bunday qilib qo'yib beraymi? Shunaqa bo'yam bir xil ekan. Aka bir xil 1-2 sm ag'i-bag'i mollarimizda aka. Bolasi necha kunlik bo'ldi? Buni bolasi aka bir haftalik bo'ldi. Turing. Bir haftalik. Bu ham shved. Bolasi ham chiroyli. Turing. Chiroyli sigir deganlarga bolasi bir haftalik xonaji. Xonaji aka. Nechinchi bolasi? Aka bu 3-chi bolasi. 3-chisi. Ha. 2-chi bu ham 6-ta. 8-ta buniki. Yorganmi 7-chi? Yorgan 8-chilar, yetkizgan yo'q hali. Yuragi 8 kura endi bo'ladi. Biz aka bundayda egalaridan hali so'rab olganimiz uchun shu egalarining gapini aytamiz. Misol uchun buni ham 6 kura turib 2-chisi desa bo'laveradi aka. Lekin to'g'risini aytamiz. Egasi 3-chi bolasi deb berdi, 3-chi bolasi. 3-chisi. Ammo rangi chiroyli. Hamma yo'g'i joyida aka. Molni yuvoshligi, bunqaring, bunqaring zo'xta aka. Umuman qiynalmaydi mana. Bunqaring. Vabshe oson sog'iladi. Hozir faqirga soqqanda ham ko'radi zo'xta aka. Kosh qaytaradi. O'ng taraf, chap taraf umuman tanlamaydi. Shuni mana shundan ko'rib qo'ysam ham bo'lar ekan. 8-inchisi yetmayapti. Hali yetgan yo'q zo'xta aka. Tushunib qoldim. Ochib bering, ochib bering. Ha. 8-inchisi kichinroq ko'rinadi. Hali qolganlariga qarang, nozik kichina ko'rinadi. Buni chiroyli xon desangiz, o'zi sekin ochib beradi. Siz aytishni bilmadingiz. Ustini eshitdi buni? Aka, buni ham suti 12-ta suti bor. Buni ikkita. Ha, 10-taga beramiz. 10 deb beraveradi. 10 litr sut, bolasi xonajin. Buni ham 9 litrga olaversin. 9 yo'lmi? 9 litrga olsin buni. 3 litr bonus qilaydi. Xudo qilib aytaveraylik. Va shu xudo xolasa, puli nechi pul? Puli buni yaqinroq qilib aytaymi? 17 million 200 ming kam bor. 17 million 200. Lekin aka mol atepan o'ng chap umuman tanlamaydi mana. Xohlagan tarafidan sog'uradimi? 16 desa bo'lmaydimi? Yo'q, yo'q, sog'da aka. Ha? Bugun zo'xda aka nima? Seshanba bozorda ham ko'rdingizmi? Bozorga chiqdingizmi? Bozorga chiqdim. Ha, bozorda ham bermayapti zo'xda aka olganimizcha. Endi bolalar qarang, hammasining yeti o'ziga yarashgan mana. Olgan odamlar arzon oldim deb xursand bo'lsin. Olgan odamlar arzon oldim deb xursand bo'lsin zo'xda aka. Hozir bunday bo'lsin. Qaysidir odam bozordan borgan bo'lsa, buni olgan odam ashna odamni qo'shnisi bo'lsa, yonma bozordan arzon olgan bo'lsin. Ha, dastlabkasi bilan. Shunaqa bo'lsin. Bu zo'xda aka, mana shu gapingizga 16.5 million kammi? 16 desangchi. Yo'q. Zo'xdagi 16 million. Kamini kelishdi. 16.5 million kami bor. Shunaqa bo'lsa, arzon bo'lsa. Aytganingiz uchun siz obunachilaringizga aka, hozir mollar tashqarida yurganda ham ko'rasiz. Mollar vahshiy go'zal. Mol chiroyli. 16 million 500 ming so'm. 9 million. O'ng chap umuman tanlamaydi mollar. Xohlasa yaxshi ekan ko'rinishlari. Zo'r. Rangi tozasidan, mollasidan degan. Navbat endi qizil ishqovozlarga. Estonga endi. Eston. Ro'zor bo'lib Eston. Bolasi novos. Lekin novos ekan bolasi. Bolasini rangi nima desa bo'ladi? Eston emas, sementalga tortadi. Ha, bu shunaqa, sementalga tortadi. Sementalga tortadi. Necha kunlik bo'lgan?
Bunu balası akı 10 gün, 12 günlük oldu bu. 12 günlük. Ha. Balası 12 günlük. Ne olsa? 12 günlük oldu. Balası ne olsa akı en azından 13 litre su var bana. 13 litre su var. Malum bu boyu tapalak yok mu? He, kudu halası bu kadar. En kızı 2 yarım çırı kaymağı var. Kaymağı köpek yarım. Ha. Tüteler hem kette kette. Bunu siyomke de hem ayette uğrağımız. Uyga, oborganimizda ham Ahmadulla bor ki, o'zimiz shopir bola. Ashi bolani moli 3 oyligida olgan bo'g'ozligida tug'dirib bizga berdi. Ha, 200%. O'zi hamma molimga 200% garantiya mu qaring. Dog'larsa napollari zo'r bo'lsa kerak, tutalar endi zo'rlashdi. Yaxshi, mu qaring. Qizil sigillarni tutayi qattiqi nima bo'ladi? Mintada bitta yoki 100tada bitta. O'ta yumshoq zo'qdagi. Kamdan kam uchraydi ekan. Bolasi novoz deganlarga. Bolasi novoz. Bolasi novoz. Enasi 3-uchinchi tug'ishi. 3-uchinchi bolasi yonida. 3-uchinchi bolasi. Suti 13 litr. Suti 13 10 litrga olsa. 10 litrga. Ha. Lekin 3 mahal sog'ishadi. Biz 3 mahal sog'. Ashi bola o'rgatgan ekan 3 mahal sog'yapti, biz ham 3 mahal sog'yapti. 3 mahal sog'iladi. 3 mahal sog'yadi aka. 4 litr, 4 1/2 litrdan beryapti. Yaxshi qotayapti. Kuragi 8 ta ekan. Ha, buniki 8 ta, 3-uchinchi bolasi. Katta ko'rinyapti yoki kichinroq 8-inchilar. Pulichi. Buni puli aka 18 million kam bor. 18 kam bor. Mol deyoramizmi 16 ham desam endi. Yo'q. Zoqta aka. 17 deylik. Shuni keling. Oxirgisi. Qoplamaydi Zoqta aka. Qoplarsin. Yo'q, aka o'zim ham yaxshi pulga olganman. Mana ishonmasan Ahmadullon nomeri bor, telefon qilib ham so'rashib olaversin. Aka, buni molni qarang Zoqta aka. 17 deylik. Yo'q, kamni arzon qilib bering. 17 million 800 ming kam bor. Yo'q, anaqa deng. 17 million 200. Yo'q, Zoqta aka, siz orcha anaqa qilib o'rayapsiz. 1 million deydik, unamadi. 800 ming tushib beryapsiz aytgan. Yo'q, yo'q. Keling 17 million 250. Zoqta aka 17.5 million kam bor. Yo'q, 17 million 250. Yo'q, Zoqta aka u nimada basda 200 ming 300 mingda bas gap. Telefon qilgan odamga baribir tushib beramiz. Ko'proq beriladi. Aka telefon qilishyapti, baribir tushib beryapti. Mana o'tgan safar 5 ta syomka qildik-ku, hali 2 syomka bo'ldi-ku. O'shanda xudoga shukr 8 ta mol sotdik. Yo'q. Uyga kelishdi. Nimadan keldi? Qo'qondan kelishdi. Barakasini bersin. Qo'qonda yakat tutgan joy bor ekan. Mana mashina yoshga kirib, 30ga kirib endi bildim. Ashi joyga borib tashlab keldik, bitta mol oldi misol uchun. Aka, xudo xolasa telefon qilaversin, kelishtirib beramiz. Arzon qilib. Aytilayotgan narxlar muhim bazo. Kelaman deganlarga doim lakasa tashlab beriladi. Lakasa tashlab beriladi, shunaqa sigirlar bo'ladi. Endi qanaqa sigir bor deb o'sh telefonlasizlaring, Telegram orqali sizlar bilan tashlab gaplashilib, kelishilaveradi. Kelsizlar, uylaringizga beshikasi xudo xolasa yetkazib beriladi. Mollarni tutayigan zoqdagi kichkina basta mana qarang. Ha, tutsalarim katta-katta. Hamma yo'q joy. 90lik 303 88 21. 33lik 113 09 93 Telegram WhatsApplar bor. Doim ishlaydi. Xohlasa chiroyliq sigir olaman deganlarga, yaxshi sigir olaman deganlar yoqadigan darajada ko'rtoshlar pichimlari chiroyliq, oldi orqasi tekisligi. Bu vaqt qaring, zo'q. Kerotkasi. Beldoridan olaman deganlarga 10 mol beldor ekan, tekisroq deganlarga bularda oldi orqasi tekisligi kerak. Shu 1 soat, 1 yarim soat o'tdimi, 2 soat ham o'tdi deylik, sog'iladigan vaqtda. Lekin mana mol mana, ko'ryapsizmi? Idishdi qaring, idishdi. Idishdi qaring, jon aka. 20 million, 22 millionlik mollar bilan bemalol olishaveradi. Olishaveradi, olasiz. Endi yuzta shuni ko'ramiz, a? Ha, ko'rsatib beramiz. Nechaga to'xtadik? 17 yarimga. Bu 17 yarim million kami bor. Buni 16 million 500 deyildi. 500 ming kami bor. Ana uni anoncha tushirib olibmiz, a? 15 million 800 ming kami bor. Buni alda Akmal akam kelgani obunachilarga ham sizga ham foyda bo'ldi, muqaring. Shuni kelib ham shu siz mollarni tentiraveradi. Endi sizni ko'rsa, rasmiy olsa birinchi. Shuni nomiga ochib ko'rsatib bersangiz bo'ladi. Rasmiy yo'llaydi. Bo'ldi aka, rasmiy yo'llaydi. Bo'ldi, rasmiy yo'llaymiz. Keling. Tishlarini rasmiy yo'ldik. Ko'rsatasiz, birinchi bo'lib ola sigirimiz ichini ko'rsatasizlar. 6 kura rosmona bo'lgan, 8-inchilari hali bo'zaytishi ekan. Ular hisobda 6 kura desalar, ro'no rasa ham, ay, yoshi zo'r yoshda ekan, 6 yoshda. 6 kura edi. Ko'rsatasizlar, mana bo'zaytishi ochishni tutdi. Mana shu tish. Hozir oldik shu sigirni tishi. Endi navbat Shvetga. Maqit. Endi shvetga, malla shvetga. Buniki o'sha ko'rganimizda ham kichkina ko'rinadi. Hozir mana rasmda ko'rib turibsizlar. Kichkinaroq, 8-inchilari yorgan, hali yetgani yo'q ekan. 8 kura endi bo'lar ekan. Bu ham yoshi yaxshi ekan. Kimlardir 6 kura dedi, endi 8 kura yaqinroq desak yoki 8 kura desa ham bo'lsa kerak. Endi yani qanday tushunasizlar? O'zlaringizni qilasizlar. Endi oxirigi bu qizil sigirimizni ham kuragini ko'rib turibsizlar. 8-inchisi mana shu yerdan ko'rinishda mana kichkinaroq ko'rinyapti. 8-inchisi yetadi deb qo'ygan ekan men. Shunaqa ko'rinyapti. 8 kura bo'lgan yoki endi yetyapti, shunaqa. Bolasi 3 ta sigirni tishlarini ko'rdik, endi 3 ta ushlarini ko'ramiz. Mana bismillah deb boshladik, birinchi bo'lib bola Zoqtaka birinchidan. 6 kura, ikkinchi bolasi. Rosmana 6 kura bo'lmagan. Bosh qaring Zoqtaka, bosh. Tutalari ham kelgan haligi. Joyiga kelgan.
نورکی بولانی هم قراره این دادن لگی نزاخت هکی بولاست خب شد دخش شالو کدند لگی لگی بولاستی هم دادن لگی نه ها گیوزال بولاستی این هست خطر اونی نریم شالو پس یه دن دال لگی کنیگی هم بارم یا یه نشکات یاد میکنی کنیگی باره کنه کنیلیسی گرسی کلی ها سوت کیوب تا بنه کنیلی مالی هم کنیلی سوت کیوب مال دا بود خدا سوخت اصلی هست یا هکی یوستوش لاره جای ده کورنش لاره هم داخل است کورنش کی گپ یوق من صفات جایده بخاریم زاخته که بخاریم دخولت یک قدیم بخاریم کم نمخلی یابد عموماً قزقی یک قوی وفش قزقی یک من الان خوش خواست لی شالو قدن اولا پرودانه روزار باب بودن دیگه لگه بالاسی هنگی دخولت هنچل استو بردی آنده الان تو دلاری مالده همه یک کورنشی یک یک الان خوش خواست لی بقید اونه که تاتو بری هنگی یورشتروشینو یانم بیت کور بیس. مال دیتی هم یاش کنه. همه یا گذاشت. ایه ده خواست شتروشته مثلا از چند از چند کنچه بیت بسیلانی. کنچه بیت بسیلانی. آن قاری. بالا اند قاری. زاخته. آنه بالا. آنه. کارکنی چند خواست خالش ممکن. مال یه لحظه زاخته. باخت قاری این باخته که. باخی باره کن. یاشی کن. باخ دخشت. گستم مثلا. 20 میلیونی مال لبلم 2 مال لالی شورا. ها. آذر بیت که هم ترپت. باز ادامه یه دکن. مو یه لحظه کورب ترپ. ماشین هایی کردیم. اما ماشینی که اردو ران شنی بیشیم با ماش می دادند. بازه نمی آیی. مسکت سیگرمو یه لحظه مسکتی کردی هم تو. اکنون سیگرمو زدیم. مالش خواز لگی مالش شد. بازم میسی نکرست دادن کی میگن؟ بیا ما که مو بانه. باقی نالی. مال وابشی همه یا گجای دم مال. یاش کنن. سیمسله. مال دکل بکلر یه گجای ده. گرنش لش شالق. مال صفاتیم یاش. تو. بالاسیم کلیسله بالاسیم داده. تو تی آشک کرده. مشتوش لری یاش. همه یا گو گوزال زاخت که 20 میلیون نرخات چه بنا مالر گه که داخل از ارزان کل بله ده اکیلیش تر بله هم زه که بونی هم یتی یخش اب تو دیتا لوری اب ساتن گه اول بول بول کرم یا قلا دیخش اکی بزده حال برکت آبسا بولد داخل از بزگه اونا که 1 میلیون بر 1 میلیون پایده است مخون بس آزگینه پایده اقسن برکلی بو آزگینه قرین آزگینه ساتب کپ مالدن کپ پایده اقسن بولد کپ پایده اقسن بولد برای عملیم پیدا کردن، هفته ده 20 مال ساعت برای عملیم پیدا کردیم مزخرف. اصلاً سزا کبچلیک که ما. رحمت ایت شه. داخل است. این زوریم شو. کنید هم کبچه یاد این کسی. داخل است. داخل است. الان من دیگه. آبی روی اکی. ارزان کل بله. تلفن لش راستلر. ما رنگی هم چرا لقمه مالد. بالا است نیم گیت دوستله. بالا است هم شیوت. یوشتوش لاره جای دیگه. کرکه میکن. من این ده. یستون. ساخته که. یستون. خواهد لی روز را با بیستون. بالا است نام واسط دیگر لی. باخت قرین زاخته که باخت. آه بونم ماشین باکن کرد باید شکلی اکی. ماشین اکی. ماشین هست شکلی. اون سه کیته دسیزم بالا ولاد لکن کری باز باخت قرین. ها باخت زور اکی. گزال باخت. باخت به هر باخت شوند اکی. ها شنوری جامی کی باخت شوند؟ یه لند دور اکی راستنم جانوور. استیم کرد. آخرین است برادر. بالاسیم دادل خدا. یتیم بونی کیم همه سیگرده. بالاره یوشتوشیم دادل اینا لاریم یوشتوش دادل که این سیمز لگی اینا لاریم سیمز اکی. بوی استونیم. خطر اوریا. سیمز لگی سیمز. اما یه لند زور اکی. یلنی که یلنی اوتا داشت. ایچکرده گرم میگن دیگه این بود. مکا خواهی بیم. بیت یه تلاش کرد بیم. من ایچکرده زاخته کم کچی نگرشه گلده نارهن شروع کرد. الان که اتفاقش لیستش لرز. اما زاخته که راست بلنم ایکی آنم چنین قایم آب ور. همه گپ کم. قایم آب اوتا کرد. ولی از یه کوی بزن لرنم تورس. قایم آب گپ بسه. از یه نوشته بسیم. کب استوندن بساده گیم. قایم آب لباسم مزاقلم. ولی زور کت بولاد. شاید استوند نبوده اوز قایم آب کب بولاد. زاخته که. یوستوش لرن کرد بوده گیم سه برام. اپیلی لرن سه برام. دوستات داخل است. از آن کلی بله تلفن کلی رسید. برنش ولی شو استوندن باش لازم. استوندن باش لیم. اون از تایی ایدر پویدیک. دیالی بولد. بولد. تاتوری. پویده. ها. یم پویدی. بله. بله. اسم الله رحمان رحیم. باش لور دیم واسه. باش لورم. زاخته که اومم. بالا از ناپویسون ده نریق. کوری از اون زاخته که ورسی. بالا یاسی که می؟ نه دخشت من. من هکه. یکی لاس چکش. یکی لاس. من. تو لاس نگو پیام ده. نارگی لار نیم پوی بریم زاخته. بول دکیم. نه یک وقتی که من میکنم. دولا از تو را دستان چکش لاره برو خاله گیم هم گوست دوست بود تامان یوتوب یخش نه پول داره دولا است نه الان قایچ خواست لاره ارزان خلی بلده چون از سیگه دست لاره نه همه سن صابر همه
Bakın göz bu sular. Sağ bol edilgende közü tamiz. Zahdaki 12 tali pakırge soğuk yapıyoruz. Zahdaki az kura. Dağılası tolduradı maş pakır. Maş pakır toldurması mal bekorge bir var ama. Dağılası sağlıçlarını görüyoruz. Hani görüyoruz. 90'lik 303-88-21 30'lik 113-09-93 telefon kulübesiyle telegram WhatsApp yaşlar yerine cevap verilir. Az yine özü duramız yerinde sağ bol edilgende gösterdiler. Bu dağılası bekar geldi mi gene gençte? Ha, ki ben sizge. Muqarin yana muqarin. Mana qida olingda zoqdik. Olyan shaham. Mol lekin shuncha sut ko'ta turganingki qoil. Lekin sut ko'pidan degan. Muqarin. Boshidan oxirigacha bir xilda zoqdik. Zo'r ekan ko'rsatmas. Endi hozir shuncha bir kunlik sutni shunchaga beriladi deyapti, to'g'rimi? Ha, bir kunlik suti. Hozir bu bir mahalgisi, lekin donlasa ozmoz vaqt o'tganicha ko'p bergan bo'lishi mumkin. Lekin 13 ta suti bor, 10 taga beriladi. 10 taga beramiz. 10 taga beriladi. Moldi. Lekin 3 mahal sog'amiz. Ertalab 6 da. Bir de keçkuru altı da. Ya, yemiş hem yakışıdır. Çünkü yani yemişti bir adı da ki moldu etini karayın. Doğulası malumatla yeterli oldu ki hem köşünün doğulası. Ki en gibi oldu soğamıza. Süt köp digerler ki. Yemişi en kızılı en köpü şunun ki bası gelir. Sütü en köpü aşın iki ki. Gelin ahır dökü veremiz mi? Bana az tökü veremiz ki. Sakın ya koyun. Ya şüvet dengel oraylı. Ya şüvet sağ oramız ki. Ne bakalım bulursun. Bismillahirrahmanirrahim. Pastagi paqir 20 ta. 20 tali paqir ekan men qarang. Qo'yiqligini qarang. Ko'rdingizmi qo'yiqligini? Yaxshi ekan. Mana qarang. Usti ham yaxshi ekan. Aloqa chiqmasloqda xolos mana sog'lishlarini birinchi paqirani to'kdik, bittasiga edi usti. Ko'rdinglar? Arzon qilib beriladi. Endi navbat malla shvetga. Buni ham xolosa napollarini ko'ramiz. Kavush qaytarib turishdi sigirlar jo'lasi ham. Görünüşlerine gap yok. Güzel, hakem bunda keli yaptı durup var. Oylanı hep yap durup. Ne kıl uşağı varsa hem tektir uğradı, tamam mı? Hani ona, ona akı olmayıdı, korkup etmeydi. Halen adam keli. Halen adam sağa uğradı. Özü keli benim ona sağa bir uğradı. Bunu kolasını koy uğramı seninle. Ne tutturuyun diye gap olmayıdı halası. Umumam da halası. Yürüyün. Ay, dadası mal sağa geleli değişmedi. İndemi uzlar. Kırırlar keli sağa bir uğradı yan kelilere. Malla shvetda ham xolosa rangi chiroyliq. Go'zal. Ikkalasini juplab olaman deganlar qayerda dastavkasi bor. Aka, qilib beramiz. Toshkent, Samarqandgacha qilib beramiz. Shuni arti ichida. 3 tagacha. 3 o'yin aytsa, butun O'zbekiston bo'ylab qilib beraman. Xudo xolosa. Shunaqlar ichida. To'g'ri aka. Aloqa chiqyapsizlar mana. Mana malla shvetimizni ham sog'ishda boshladik, kiydirib bo'ldik. Napollarni yopamiz. Mana zo'qdagi. İkincisi ha bu? Bu ikincisi hake. Şimdi bana. Tüteleri hem dahşat. Bana bu törüntüsü. Törüntüsü. Bu nari taraftan da bu. Zaten onun arkası mı? Ha, nari taraftan arkası. Hani arkası. Körümü koymasın diye yapan da ki. Bu oldu şimdi. Bu oldu. Bu oldu şu. Nolası Napola bir kıl ekenin söylesin. He, törülesi hem bir kıl yumuşak yerliler. Bir kıl da çıkmış. Valla al yani, köşap duruşunu karayın zoktaki. Zaten görünüşünü götürsünler, dolayısıyla arzdan kılıp verirler. Telefonla çalıştılar, şimdi onunla telefon kısaya arzdan kılıp verirler. Mene zoktaki. İkinci günümüz hem bol ki. Doğumu etemen o, o karayın. Bu, vabşi, kaymak. Kaymak köpek. Nasıl bilenem kaymak. Nolası ben ikinci günümüz hem sağ bolduk. Valla koy var ki. Bol tükettik. Birisi girmiş. Şimdi mukarayın. Zoktaki mukarayın. Bunun oğlunu sağdı ya. Molda mukarayın. Kança bol bir 15 mi değil ya. Mukarayın. Kaymağı atı. Acıra yaptı gene. Acıra yaptı. Kaymağılıydı. Ha, bop tanıca yüzden ha. Şimdi bana onu koyayım. Gördünüz mü sarıklı gene karı yani. Bunu kim yakışık ya? Mollar ota kaymağılığı bugün. Hani ikinci girmiş en üstüne döktük. Az yine 7 santimetre atrafı da kem boldu. Bir pakır gibi. Kette pakır gibi. Üçüncü sigirimizi yedirip sağ veriyoruz. Üçüncüsünü yedirip sağ veriyoruz. Doğalası ağzı dahşat. Üçüncü sigirimiz yine evet. Doğalası üçüncü sigir diyeyim. Sağlıçlarını gösteriyor. Bana. Bu ikinci yerini. Zoktaki. İkincisi. Başladı ki. Ha. Dördüncü. Bana o birinci saki. Ağzı mıyım bana ben. Her zamanda ikisi. Bu üçüncüsü bana. Bu dördüncüsü. Bu dördüncüsü. Doğalası bana napollara görünüşleri, uzadan görünüşleri hem yakışı. Aloqa chiqyapsizlar, bu sigirimizi hem sağ veriyoruz. Arzon qilib beriladi, telefon qilib olasizlar. Kelishtirib beriyoruz, zoqdagi vabshi yuvosh. 90-303-88-21 ga aloqa chiqyapsizlar. Doğalası bana üçüncü sigirimizi hem sağ bo'ldik. Bo'ldik.
Bo'ldi. Uchta sigirda ham bo'ldi. Buni ham suti bor, bir 7-8 ta. To'kib qo'yamiz unga. Unga to'ksak sig'armikin zo'q aka? Ozmoslik joy qo'yoqligini ko'rib keldik. Mana aka. Buniki ham qo'yoqda. Eng qizig'ani sut qarang sariqligini. Ashkami? Mana aka. Mana unda xolasa uchalar sigirda sut ishida turibdi. Ko'rdinglar, hammasini faqani bag'riga qilib qo'yib berdik. Sut ko'pidan deganlarga sut ko'pidan, sut pullari arzondan deganlarga xolasa arzon qilib beriladi. Telefon qilaverasizlar, kelishiladi. Xullas, Zohid aka telefon qilsin, mollar beg'ubor, mun qarang, hamma yo'g'i joyida mana. Aloqash qo'yasizlar, 90%ligi 100%. Uchrasini olamadan keyin ham arzon qilib beriladi. Kelishtirib beramiz. Aytilayotgan narxlar muhim emas. 90lik 303-88-21, 33lik 113-09-93. Telefon qilsangiz ham Telegram, WhatsApp yozsangiz. Go'zal mollar olasa. Bu qarang, Zohid aka sog'i bo'lib ham kelsangiz ham indamaydi mana. Bunisi ham umuman mana. Bizni qo'llab-quvvatlab turganlarga nima qilyapsan hammamiz. Hammadan chavolanga Alloh baraka bersin. Tanlagan sigirlarni uylaringizga beshikka yetib borsin. Sog' bo'linglar, salomat bo'linglar. Rahmat Asolbek. Sog' bo'ling Zohid aka. Yetkizib bering egalariga. Aytganingiz kelsin, Alloh akbar. Sog' bo'linglar, rahmat qilamiz.